Ena bolalardan so'raganlar uchun ena bolani haqiqiy удар laridan keldi. Mana bolalarni qaranglar. Jazatbek, uchta ena bola. Tayyor o'paga. Tayyor ekan. Nechta bolasi qo'chqor, nechta bolasi sog'liq bo'ladi? Hop, buni bular qo'chqor. Qo'chqor. Onasi bu. Onasi bu. Hop, qashqaniki, qashqa. Kallalar. Oqoyoqniki bu onasi. Ikkalasi ham so'liq qo'zilar. Bitta qo'chqori bor. Bitta qo'chqor, ikkita so'liq ena bola. Qo'zilarni qaranglar. Ena bola qashqa ekan, 2 oy ama. Ha. Nechi puldan endi bular? Sherzodbek? Hop, uchovini bir joyga olsa 8,5 dan qilib. Bir joyga olganlar. O'la haqiqiy удар laridan. O'la haqiqiy удар lardan. Kelishtirib ham berasizmi bularni? Bir joyga olaman deganlar. Beramiz bir joyga bo'lsa. Bo'ldi. Bularga ham bitta telefon nomerni aytib qo'ying. 95 li. 95 li 663 663 05 90. 0590. Qo'ylar haqiqiy удар. Bittadan laykni bosib qo'yasizlar, xudo xolasa ishlaring bitadi. Qo'zilarni qarang.